Voy voy. Ha, jiplar, jiplar, geliklar. Qara, butun yo'lni yopib qo'yishyapti. Bu qozoqcha maqtanishdan nima keragi bor? Yigitlar, butun yo'lni yopishni nima keragi bor? Qarama qarshi yo'lga chiqyapsan. Biznikilarni ham yollashibdi. Zudlik bilan qaranglar. Artezni kim to'xtatyapti? Aqlbek. Zudlik bilan chora ko'ringlar. Qabul. Urib ketaveramiz, achinmaymiz unga. Kortej, gelik, politsiya hamkorligi, vertolyot, yana nima kerak? Butunlay haddilardan oshishibdi. O'zim Serik, bu prezident korteji. Serik, kortejni o'tkazib yubor. Serik. Mana, Tikonlari buncha kichkina bo'lmasa. Menda hamma narsa kichkina-ku. Bo'ldi, qoch, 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 qoch. Oltinim Serik, sen meni o'ldirasan. Jonim o'ldirasan. Serik, bo'ldi, qil. Qara, karnaylar ham olishibdi. Nimadir deb baqirishyapti vijdonsizlar. Eshityapsanmi? Poleg, eshityapsanmi? Ay Serik, bu to'y korteji emas ekan. Bu nima deganing? Qara, bu to'y korteji emas ekan. Oy, Polik, qayoqqa? Qoch!